Har bir hududning o'z quroqchilik maktablari bor. Bu esa tariximizning boyligi, xilma-xilligidan dalolatdir. Quroqchilik murakkab yechimga, shakli ko'rinishga ega ekanligi kishini o'ziga tortadi. Quroq bitta buyumda matolari turlicha bo'lgan gazlama qoldiqlarni biriktirish. Quroq ko'rpachaga mana shu tarzda paxta solinadi. Bu jarayondan keyin, paxta solingandan keyin bu jarayon qavish jarayoni boshlanadi. Bu usulda ko'rpa, yostiq jildlari, divan va stollarga g'iloflar, hattoki gilamlar qilinadi. Surxondaryo viloyatida kelinni sepiga qurashib yurishsin, serfarzand bo'lsin deya mana shunday quroq ko'rpachalar qilinadi. Va bu an'ana hozirgi kunga qadar saqlanib qolgan. Bir so'zda aytganda, quroq bu ajdodlar merosini asrab, yangicha nafislik bilan yaratilgan san'at asaridir.